Ma'lum ki prokuratura sohasida ko'p yillar fidokorona mehnat qilib, endilikda keksalik yoshini surayotgan bir guruh nuroniylarni foydali va manzilli sayohatga chorlash an'anasi uzluksiz davom etayotir. Ularning bu galgi tashrifi Ohangaron tumaniga bo'ldi. Shoda Abdumalik ziyoratgohiga borilib, bir kalima Qur'on tilovatidan so'ng majmuada yaratilgan sharoitlar bilan tanishdilar. Yaqin-yaqingacha e'tiborsiz bo'lgan bu maskan endilikda qayta rekonstruksiya qilinib, har kuni yuzlab ziyoratchilar bilan to'la. Aldılar bu joylar kanaka joy ekanini men juda yaxshi bilaman chunki o'zim ham mana shu Ohangaron tumanida faoliyat olib borganman prokuratura sohasida mana rahbariyatimizga katta rahmat ulug' ayyom kunlarida mana shu joylarni ziyorat qilishga bizga sharoitlarni yaratib berdi mana shu joylarni ko'rib turib odamning bag'ridiling ochilib ketadi albatta bunaqa joylarimiz juda ham ko'p imkon darajada mana shu joylarni ziyorat qilib ota-bobolarimizning ruhlarini shod qilsak bizlar albatta o'zimizning maqsadimizga erishgan bo'lamiz. Shuning uchun men o'ylaymanki, mana kelajakda mana shu joylar yana bundanda ko'paysin. Oxirgi paytda mana faqirlarga juda katta e'tibor beryaptilar. Bizlar juda ham xursandmiz. Soha fidoyilari tuman markazida yangidan qurilgan prokuratura binosi va xodimlar uchun yaratilgan sharoitlar bilan tanishib, o'z shogirdlariga kerakli maslahat va tavsiyalarini berdilar. Bu yerda alohida kutubxona, oshxona va dam olish xonalari ham mavjud. Shundan so'ng duoi fotihalar qilinib, yaxshi niyatlar ila prokuratura binosi hovlisiga manzarali gul ko'chatlari o'tkazdilar. Bundan tashqari Keksa Faxriylar Telov mahallasidagi 2-sektor rahbari tashabbusi bilan qayta rekonstruksiya qilinib, 400 o'ringa mo'ljallangan 38-chi umumiy o'rta ta'lim maktabining filialida amalga oshirilayotgan ishlar bilan tanishdilar. Bu o'quv maskani boshlang'ich sinflar uchun mo'ljallangan bo'lib, sinfxonalar, sport zali va oshxonani o'zida qamrab olgan. Ajratilgan 1.5 milyard so'm evaziga zamonaviy qiyofa kasb etmoqda. Hozirda ham ta'mirlash ishlari olib borilayotir. Muassasa joriy yilning sentyabr oyidan boshlab o'quvchilarni o'z bag'riga chorlaydi. Bu bilan bu yerlik yoshlar uzoq masofaga qatnashlariga hojat qolmaydi. Shu bilan birga keksalar mahalladagi ijtimoiy ko'makka muhtoj xonadon vakillari holidan xabar olib, ularga oziq-ovqat mahsulotlari topshirishdi hamda mavjud muammolari o'rganildi. Yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish maqsadida Ohangaron tumani prokuraturasi tomonidan o'smirlar o'rtasida turli sport musobaqalari, varraklar sayli, kurash musobaqalari o'tkazildi. Shu bilan birga g'oliblarga esdalik sovg'alari tantanali topshirildi. Ekskursiya so'ngida mehmonlar 2-sektor shtabida tashkil etilgan ishlab chiqarish korporatsiya tikuvchilik firmasi faoliyati va u yerdagi shart-sharoitlar bilan tanishdi. Firma qoshida o'quv markazi ham tashkil etilgan bo'lib, tikuvchilik yo'nalishi bo'yicha kasbga o'qitilgan 10 nafar ishsiz yoshlarga faxriylar tomonidan sertifikat diplomlar topshirildi. Bu kabi tadbirlar Toshkent viloyatining barcha tuman va shaharlarida amalga oshirilmoqda.